ko'plar bu O'zbekistonda inqilobiy o'zgarish-ku deb shunday haligi hayqiriqlar bilan yozishdi. Bu suhbatni avgust oyida, ya'ni Mustaqillik kunidan ancha oldin savollar yuborilgan va shunda javob yozgan edim. Va javob yozarkanman, o'sha O'zbekistonni sharoitidan kelib chiqib, ya'ni bugungi ichki odamlarning, muharrirlarning ichki senzurasidan va qolaversa hukumatdagilarning munosabati qandayligidan, shularni hammasidan kelib chiqib, ancha silliq javob berganman. Men kutdim, ancha vaqt kutdim va bu suhbatimiz chiqmagandan keyin men uni Facebookka ham qo'ygan edim. Facebookka yaqinda qo'ygan edim. Boshqa bir qancha saytlar ham olib bosdi uni va endi mana O'zbekiston gazetasida ham, Adabiyot gazetasida paydo bo'ldi. Adabiyot gazetasi o'zi juda shunday favqulodda suhbatlar berib turadi. Buni qo'llab-quvvatlash kerak. Ular bir necha marta shunday suhbatlar uchun ta'qibga ham uchradilar, hatto yopib ham qo'yishdi, keyin yana mana ochildi. O'ylaymanki, bu safar ham agar ta'qibga olinmasa, bosh muharrir deylik ishdan olinmasa, quvg'inga uchramasa, bu meni yutug'im emas. Bu birinchi galda O'zbekiston hukumatini, Shavkat Mirziyoyev hukumatini yutug'i bo'ladi. Sababi men shu maqola chiqqanligi haqida birinchi xabarni taniqli shoir Hamroqul Asqardan oldim. U gazetani, o'sha bir sahifasini suratini olib menga yuboribdi. Men shuni internetda, Facebookda qo'yganimdan 100 dan ziyod odam izoh yozdi. Nihoyatda ko'p odam tabriklagan va hattoki ko'plar bu O'zbekistonda inqilobiy o'zgarish-ku deb shunday haligi hayqiriqlar bilan yozishdi. Demakki, agar mana shunday maqolalar chiqsa, mana shunday suhbatlar chiqsa, ya'ni Karimov paytida ta'qibga uchragan odamlar bilan suhbatlar chiqsa, qancha ko'p chiqsa, bu shunchalik Mirziyoyev hukumatiga, u olib borayotgan siyosatga, uning davridagi so'z erkinligiga shunchalik nima foyda bo'ladi? Men hali o'zim gazetani qo'limda ushlab to'la o'qib ko'rganim yo'q. Albatta, iltimos qildim, yuborishsa gazetani o'zini qo'limga olib to'la o'qib ko'rsam, ana undan keyin to'liq chiqdimi yo'qmi degan savolga javob berishim mumkin. Ammo yuqorida ham aytdim, bu aslida to'liq chiqishi mumkin bo'lgan maqola, ya'ni judayam keskin tanqidlar yo'q. Bugungi hukumatda o'sha islohotlari nima uchun yurmayotgani haqidagi fikrlarim va nimalar qilishi mumkinligi, mana shular haqida gaplar bor, lekin bir keskin narsalar yo'qki, baribir uni bir qisqartirib tashlaydigan narsalar yo'q edi. Ayrimlar gazetani shu sonni topolmadik deyotgani to'g'ri, endi men ham o'zim ham hali olganim yo'q, balki endi bir kun bo'ldi chiqqaniga, yoki sotilib ketgandir, yoki hali yetib bormagandir. U tomonlariga javob berishim anchagina qiyin meni. Aslida meni nomim Karimov davrida haqiqatdan ham hech chiqmas edi. Ammo lekin Karimov vafotidan keyin mana Mirziyoyev davrida meni nomim qayerlardadir haligi maqollarda ichida, suhbatlarda uchray boshladi O'zbekistonda va buni uchun hech kimni ta'qib ham qilishgani yo'q. Buni uchun deylik birovni ishdan haydashgani ham yo'q. Qolaversa, o'z domenidagi web sahifalarda katta katta suhbatlar ham chiqdi. Ularni ham ta'qib qilgan yo'q. Qolganlari endi o'zlaridan haligi, balki o'sha ichki senzura bordir, balki quyiroqda qandaydir bir qarshiliklar bordir. Shuning uchun ham ko'plari, masalan, hattoki video suhbatlar ham qilishdi-da, keyin nima uchundir shu narsalarni bermadi. Bu endi ularni o'ziga havola, ammo hozirgi bu suhbat, men o'ylaymanki,
bosh muharrirni o'zidan chiqqan tashabbus bo'lishi kerak. Chunki bu gazeta adabiyot sahifasi tez tez qayta qayta shunday tashabbuslar qilib turibdi. O'sha kimdir tashabbus qilishi kerak. Agar deylik tepadan bir ruxsat bo'lib yoki tepadan aytiladigan bo'lsa, menga o'zimning qadrdon gazetam, o'zim uzoq yillar uni Samarqandimiz bo'yicha muxbiri bo'lgan gazeta O'zbekiston ovozidan yoki meni juda ko'p feletonlarim, tanqidiy maqollarimni bosgan Xalq so'zidan yoki boshqa nashrlardan haligi savollar kelar edi va men ularga javob berardim. Shuning bu tepadan kelgan siyosat bo'lmasa kerak, har holda bosh muharrirning o'z tashabbusi bo'lishi kerak. Chunki bugun meni hali ham O'zbekistonda mana shaxsiy veb sayfam, jahonnoma va Tron zamin hozir ham taqiqda. U yerda ochilmaydi. Men har kun xatlar olaman. Odamlar o'sha VPN orqali kirib o'qib ko'rishadi. Nima uchun taqiqdaligiga haligacha men ham hayronman, chunki birortasida deylik bir diniy radikal yoki bir ekstremistik narsalar yo'q. Hammasi demokratiyani, xalq boshqaruvini, erkinlikni targ'ib qiladigan narsalar va bugun o'sha Mirziyoyev aytayotgan gaplarni sal boshqa ko'rinishda aytilgani. O'zbekistonga qaytish masalasi mening bitta maqolam chiqishi bilan bog'liq emas bu. Men O'zbekistonga qaytishim uchun yo'l ochiq. Masalan, menga viza berishadi. Hozir borsam ertaga viza olaman. Ilgari ham taklif qilishgan, lekin men bormayotganimni prinsipial, ya'ni javobi bor. Bu ham bo'lsa, birinchisi Karimov davriga siyosiy baho berilishini kutyapman. Ikkinchisi, o'sha davrida qatag'on bo'lganlarni reabilitatsiya qilish masalasini kutyapman. Ana shundan keyin deylik biz O'zbekistonga borsak va bugun chetdan turib aytayotgan gaplarimizni bemalol aytishimiz mumkin va O'zbekistonda o'shandagina bizni o'zbek xalqiga, mamlakatimizga, millatimizga, uni kelajagiga katta foydamiz tegishi mumkin. Mana shu ikkita prinsipial masala. Agar shular shunday hal bo'lsa, biz qaytishimiz mumkin, ammo lekin hozirgacha bu borada hal bo'lishi yo'qda tursin, hattoki bir ishora qilinmayapti. Shunday ekan, biz endi bu bizning kurashimiz. Ya'ni demokratiya uchun kurash bu. Ya'ni o'sha 27 yil Islom Karimov davrida biz demokratiya uchun kurashdik va bu yog'iga ham mana shu kurashimizni bir ko'rinishi.